Hammamiz erta tongdan yana bir yorug' kunga yetkazganiga shukr qilib duo qilamiz. Shu kuni ishlarimiz o'ngidan kelishini so'rab yoki ota-onamiz, farzandlarimiz haqlariga ham duo qilamiz. Albatta, ezgu niyatlar uchun so'ralgan duolar o'z ijobatini beradi. Ammo ba'zilar duolarining natijasi tezroq bo'lishini istab, uning hikmatini unutib qo'yadilar. Duo qilishning o'z odoblari borligi haqida qanchalik ma'lumotga egamiz? Bugungi ko'rsatuvimizda duoning hikmatlari haqidagi avvalgi ko'rsatuvimizdagi yaxshilarning suhbatlarini davomini e'tiboringizga havola etamiz. Oyjon, voy o'zim oyjonim. Assalomu alaykum. Vaalaykum. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Voy o'zim oyjonim. Zerikmayapsizmi oyjon? Yo'q, nega zerikaman? Voy bolam, baraka topkuling. Yana chiqdingizmi? A, o'zi ustalar bilan charchayotgan bo'lsangiz, bir yoqda bolalar charchatayotgan bo'lsa, a, bir pas dam olmadingizmi bolam? Nimaga ovora bo'lar ekanmi oyjon? Bilasiz, sizni yaxshi ko'raman. Har kuni ko'rib turmasam bo'lmaydi. Rahmat bolam. Zerikmayapsizmi oyjon? Ha, yo'q. Kichkina ovsiniz hozir shu dedilar. Oyjon, siz bola charchatib qo'ymasin. Damingizni oling. Ularga dars qildiraman deb hozirgina chiqib ketgan edi. Hozirgina chiqib ketgandi. Ha, ha, yaxshi, yaxshi. Oyjon aytgandek, sizga issiqdan xonim olib chiqdim. Xamirlarni yuvib qaqilib yoyganman. Voy bolam. Xuddi siz yaxshi ko'radigandek. Voy bolam. Shu xonimni sog'inib qolganim ham bilasiz. Bilaman oyjon. Turing oyjon, yib olaylik. Xo'p, faqatchi. Xafa bo'lmaysiz bolam. Hozirgina mana dorilarimni ichib oldim. Bilaman, xonimlaringiz biram shirin. Xamirlarning ichidan go'shtlari ko'rinib turadi. Qo'lingiz dard ko'rmasin bolam. Bir pasdan keyin, xo'p? Unda men qo'yib qo'yaman. Bir pas turib, birga yeymiz, xo'p oyijon? Baraka toping. Baraka toping jonim qizim. Farzandlaringiz rohatlarini ko'ring bolam. Siz bir pas yoting oyijon. Men siz oyoqlaringizni o'qalab qo'yaman, xo'p? Yostiqlaringiz yaxshimi oyijon? Ha, yaxshi, yaxshi. Hozir opajonimiz to'g'rilab chiqib ketdi. Jonim bolam, boringlarga shukr. Oyijon, hali ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Oyoqqa turib yurib ketasiz. To'ylarga bosh bo'lasiz o'zingiz. Xolis. Aytganingiz kelsin bolam. Iloyi aytganlaringiz kelsin. Sizlarni ham urintirib qo'ydim bolam. Sizlar ham charchab ketdinglar. Endi bu oyoqlarim tuzalmasa ham kerak qizim. Oyijon, unaqa demang. Xudo xolisa ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Oyoqqa turib ketasiz. O'zingiz yurasiz. Aytamiz. Navoralaringiz to'yda bosh bo'lasiz. Dilxirojlarga o'ynab berasiz. Voy. Dard berganiga shukr. Shifosini qo'shib bergan bo'lsa. Men bir bor yo'g'i qayrolamanku. Vaqt kelsa o'zingni qizingga malol kelib qolasiz. Bu baraka topkur jonini berishga tayyor. Shunaqasi ham bo'lar ekan-da. Ilohi o'g'lim bilan qo'sha qarasin. Mendan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Ha. Endi ko'zim ochiqligida salomga yarasha
alay qilishim kerak. Axir buning savobi ulug'ku. Ha, shunday qilaman. Duo bu ibodatning mag'zi. İbadette bana mağzı, deneyin içindeki mağzı da koyuyor, etibar, doğru mu? Bunun üstündeki poçağı da mı? İçindeki mağzı da hemen arası. Demek ki ibadette mağzı, ibadet kılp. İndi bir Türk'ü doğru söyleyen bu muydu? Dua kımagan adamı kim yakış kuradı? Şeytanı yakış kuradı. Dua kımagan adam. Dua kıladığın insanın Rabbisi yakış kuradı. Rabbinizge kança yakın bugünkiz kesem yukarıda ettik ki dua kıla uğrayın. Bana karayın ki, kança hududan sonra siz çünkü Allah sonra gendip koyuyken de, sonra orası da hududa yakın uğrayın. Yani biz bendemiz. Yani bendeden, bro bilen alakanı uzmakçı olsanız, bendeden sonra uzulup gider. Başına ağayını, karımda aşırı, yarı bura, hem kes, bari 3 metre türmette pül süreyi, beşincisi uzu kuzu koça diyen bilen. Kurbası mı? Bendeden sonra seniz uzulup gider. Peki Rabbinizden sonra seniz Rabbiniz gibi bağlanasınız da. Rahmeti gibi bağlanasınız. Çünkü dua kıyana hem yutkız mıydı? Dua o gene hem yutkız mıydı da hiç kaçan. Oycan, ko'rinishingiz ancha yaxshi, Xudoga shukr. Rahmat. Ancha yaxshi bo'lib qopsiz. Xudoga shukr. Endi men bora qolay, Oycan. Bilasiz-ku, uyda hammalari menga qarab o'tirishadi. Ha, bilaman, bolam. Endinga Xudo xolisa yana kelaman, Oycan. Xo'p. Mayli, bolam. Bora qolgin. Bilaman. Ko'pchilik sizlar hamma narsaga ulgushing kerak, bolam. Mayli, bora qol. Yo'q, menga qara. Nima, Oycan? Mana shu hammalar shu o'tirgan paytda gaplashib olaylik. Xo'p, Oycan. Mana shu uzugimni senga deganman. Voy, o'zim, Oycanim, menga degansiz. Endi qarorimni o'zgartirmoqchiman. Oycan, yana shuni ham senimga bermoqchimisiz? O'zi shundoq ham hamma narsangizni shilib ketgan, Oycan. Yo'q. Senga ham bermoqchi emasman. O'sha shilib ketgan seninga ham bermoqchi emasman. Mana shu kelinimga beraman. Ha, bu kelinizga ham, Oycan. Bu kelinizga gap yo'q. Sizni o'z onasidan ham ko'proq yaxshi ko'radi-ya. Lekin Oycan, usukni menga beringda, keliningizni duo qila qoling. Vay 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 vay, qaqa jonim ey. A siz nega xursandsiz? Xursandman, Oycan, juda ham xursandman. Opajon aytganlardek, uzukni opajonga beravering. Mana esa duo qilavering. Oltin olma duo ol deyishgan. Duo qiladigan go'zal bir ko'ngling bo'lmasa, go'zal yurakli insonlardan duo ista. Jaloliddin Rumiy. Bu dunyoga hech kim ustun bo'lmagan. Sal kundan keyin voqeamizdagi Xosiyat ona ham olamdan o'tib ketdi. O'g'il qizlar o'z tirikchiligi bilan o'zi bo'lib qoldi. Duo olgan kelinimiz er-xotin qo'sh ho'kiz deganidek chala yotgan uylarini bitirib, qarindoshlarini uy-to'yiga aytishdi. Opa bo'lmuş ukasining dang'illama hovlisiga kirib, og'zi lang ochilib qoldi. Sohibaxon. Assalomu alaykum. Voy, bormisiz? Yaxshimisiz? Holingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Qulub bo'lsin uylar. Oho, bizdan ham o'tib ketibsizlar-ku. Nima xazina topoldinglarmi? Yo'q, opajon, unaqa emas. Esingizdami, rahmatli oyijonimiz, uzuk beraymi deganlarda, uzukni menga bering. Keliningizni duo qilavering degan edingiz. Ana shu duolarning ijobati bor, opajon. Oç odam ovqat so'raydi. Chanqagan odam suv so'raydi. Sovqatgan odam kiyim so'raydi.
Yani her bir insanda özün hacatı var Rabbimizden soruyorlar. Yani ona özü duanı adabı birinci yaratken perverdikarga hamdü sana aitleş gerek daim. Rabbimizi yüzlenişten aldın, Rabbimizi en âli isimler bilen hamd aitleşmemiz gerekti. Rabbimizi hamdü sana aitkenlerken elbette Rabbimiz üçün en süyüklü insan bu Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bulandır. Rabbimiz üçün en süyüklü bugün insanda hakları ge durudu salavat eytemiz. Hani şimdi kolingizi kotarıp Rabbinizden hacetinizi sorayın. Hacetinizi sorayın. Uygatla valip, şirgi okşayıp, buradan aleyge baha alemen, belki duagı üsteyken dediğin gap için ama siz Rabbinizi yüzlemez. Asıl hacetinizi sorayın. Kıska dua diyem cüde katta bana vardı. Uzinden uzgege begane kime. Allah'a kibar. Bu oldu. Fakat uzinge suyene digan, fakat uzinden suriye digan kıpoygen. Yoki Allah'ım uzi bendem disindirdi. Allah'ım bendem dese, bende de dünyada hem teşvik miydi, ahirette hem teşvik miydi. Uzinden uzgeye muhtaç kime gari, zemiri de nime yatıttı? Tinçliği, hatırcamliği yatıttı. Zemiri de rızk faravanlığı yatıttı. Yana doğru mu? Ha? Tane sıkatlığı yatıttı. Uzinden uzgeye muhtaç kime digan, ertege bana yat kızı koyup, buraya muhtaç koymayın. Yoki rızkımı kıyıp koyup, buranı kolaya karatıp koymayın. Yoki yurtımı natınç kılıp, ha? Kakadır koçadigan kılıp, kim gelir yordan sürüdigan, palak sürüdigan kılıp koymayın digan manada. Bana kıska sözlerdi içi de, alem, alem mana vardı. Alem, alem. Bana Allah'ım uzun benden digan digan diyeyim. Allah benden dese, benden digan diyeyim bu dünyada rızkınızı yiyen faravan kıladı. Dünya nimetleri üstünüzü adat taşıydı. Ahiret diyeyim cennette mükafat. Benden digan diyeyim. Duo qilishning, ya'ni so'rashning o'z odoblari bor. Ularni bir-bir eslab olamiz. Birinchi odob ezgu niyat qilish. Ikkinchi odob ko'p duo qilish. Uchinchi odob tahoratli holatda duo qilish. To'rtinchi odob kaftlarning ichki tarafi bilan duo qilish. Beshinchi odob qo'llarini baland ko'tarib duo qilish. Oltinchisi Allohga hamd va sano bilan boshlash. Yettinchi odob Nabiy sallallohu alayhi va sallamga salovat aytish. Bu haqda Ali roziyallohu anhudan shunday rivoyat qilingan. Toki Muhammad sallallohu alayhi va sallamga va Muhammad alayhissalomning oilalariga salovat aytilmas ekan, barcha duolar to'silgandir. 8-chi odob azmu qaror bilan so'rash. 9-chi odob esa qalbi boshqa narsa bilan band bo'lmasdan duo qilish. 10-chi odob ijobatga aniq ishonib duo qilish. 11-chi odob biror gunoh ishni amalga oshirish uchun yoki qarindoshlik aloqalarini uzish uchun duo qilmaslik. 12-chi odob o'ziga yo farzandiga yo moliga zarar yetishini so'rab duo qilmaslik. Bir kelinni ko'rganman, meni o'zimni oldimda shu eri ichib kelganda o'liging mashinangning tagida qolsin deb qarg'aganda men shu ayolga qattiqroq gapirganman. Voy o'zingizga qarab gapiring. Farishtalar omin deydi eskilar. Mana shu qarg'ishi ijobatga bo'lib shu fuqaro o'zini avtobusini tagida bandachilik qildi. Shuning uchun farishtalar omin deydi. Duoda juda katta. Duoni ham qilganda shunaqa bir madaniyatli qilib duo qilaylikki, duo qilaylik. Shu navaralarimiz, bolalarimiz, farzandlarimiz shunga erishsin. Tepadagi parvardigorimizdan duolarni eshitib turadi uni ham. Ajratib turadi yaxshisi yomonligi. Bir xil gaplar qo'lini bunday qilib qo'yaveradi. U duo emas bu. Namozimizda o'qiganda duo qilishimiz kerak. Ko'chaga chiqqanda, yurganda, turganda bolang bir yerga ketyaptimi, o'xshagi orqasidan duo qilib qolishimiz kerak. Borib keldimi, shukr qilib duo qilishimiz kerak. Shu farzandim yoki navaram yoki o'zim shu yerga borib qaytib kelganimga shukr qilishimiz kerak. Sog'-salomat borib kelgan. Ana shuning uchun qariyalar, yosh kattalar doim ravishda duoga bo'lsak, duoda bo'lsak, xalqimiz tinch bo'ladi, farzandlarimiz sog'-salomat bo'ladi, oilamiz tinch, barokatli bo'ladi, mahallalarimiz gullab yashnaydi, bundan ham obod bo'ladi, men unga ishonaman. Yana duoda qolamiz.
Odatda aqli hushi joyida inson hech qachon o'ziga yo farzandiga yo moliga zarar yetishini so'rab duo qilmaydi. Ammo jahl ketganda aql ketadi deganlaridek ba'zi insonlar biror narsadan qattiq g'azablangan paytlarida o'zlariga nisbatan o'lsam bo'lmasmidi? Farzandiga nisbatan bo'yining uzilgur, moliga nisbatan qirilib ketgur kabi so'zlarni jahl qilib aytib yuboradilar. Ushbu so'zlarni aytayotgan kimsa zohiran shu narsalar sodir bo'lishi uchun duo qilayotganga o'xshab qoladi. Zero duoning asli so'rovdir. Hadisi shariflarda bunday so'rovning o'ta xatarli ekani haqida ogohlantirilgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "O'zlaringizga zarar yetishini so'rab duo qilmanglar. Farzandlaringizga zarar yetishini so'rab duo qilmanglar. Xizmatchilaringizga zarar yetishini so'rab duo qilmanglar. Mollaringizga zarar yetishini so'rab duo qilmanglar." Tag'in Alloh taboraka va taolo so'ralgan narsani ato qiladigan ijobat soatiga muvofiq kelib qolmanglarki, sizlarni so'rovlaringizni ijobat qilib qo'yadi. Abu Dovud rivoyati. Ushbu hadisga rivoya qilgan musulmonlar jahllari chiqqan paytda bo'yining uzilgurning o'rniga baraka topgur, uying bug'doyga to'lgur kabi so'zlar bilan koyiganlar. Bir insonni la'natlasangiz, qarg'asangiz, duoibat qilsangiz, o'sha qilingan duoibat qarg'isham ko'tariladi osmonga. Ko'tarilib chiqib egasini qidiradi o'sha, o'zini kimga atalganini qidiradi. Topadi. Agar haqiqatdan o'sha unga loyiq bo'lsa uradi. Loyiq bo'lsa uradi. Loyiq bo'lmasa aylanib kelib o'sha la'natlagan qaragan odamni o'ziga uradi. Masalan, yaqinda ham bir maqola o'qib qoldim. Bir ayol endi dod solib qabr tepasida yig'layotgani mushti. "Sani yoshli qabrga tiqqan onangni kechir bolam, onangni kechir bolam." Bu ayol, farzandi o'lgan ayol, "Sani yoshli qabrga tiqqan onangni kechir" deb dod solishligining sababi nima deganda, qachon qarasa farzandini juvar mark bugurdi ekanda. Juvarmay bugur deganda ko'p ishlatadi ba'zi ayollar. Ayollarimiz ko'p ishlatishadi. Juvarmay deydi. Ma'nosini bilmagan holda. Juvarmay degani yoshli o'lib ketgan degani. O'sha yoshli navqironlik paytida o'lib ketgan, qarilikka yetib bormagan deganida. Ko'rasizmi? Har gapida juvarmay bo'l, juvarmay bo'ldi va oxiri bolasini juvarmay qo'ygan ekanda, shundan dod solib, "Yoshli sani qabr qitgan tiqqan onangni kechir" deydi. Endi qarang, yana bitta narsa. Mayli. Va aytganimizdek, balo so'rash yoki qarg'ash, duoibat degan narsa o'zingga ravo ko'rganni birodaringga ravo ko'rmaguncha hargiz mu'min bo'lmaysan dedi payg'ambarimiz. O'zingga ravo ko'rganni birodaringizga ravo ko'rmaguncha mu'min bo'lmaysiz. Duvatlarda. Mu'min bo'lmaguningizcha jannatga kirmaysiz deydilar. Jannatga kirish uchun mu'min bo'lishingiz kerak edi. Ana endi qarang, mu'min bo'lish uchun o'zingizga ravo ko'rganni birodaringizga ravo ko'rish. Hasad nimaga harom? Chunki hasadda o'sha bir birodarimizda bor narsani bo'lmasligini xohlaymiz-da. Hasad qilamiz-da shundan. Obro'siga hasad qilamiz, dunyosiga hasad qilamiz, mansabiga hasad qilamiz, to'g'rimi? O'shani ketishini xohlaymiz. Demak, bu hasadi bor odam mu'min bo'lmasa ekanda. Masalan, o'zingiz o'sha amalda o'tirsangiz, shu amaldan ketib qolishingiz yaxshimi? O'zingiz uchun yaxshi emas. Birodaringizga ravo ko'rmaslik kerak. Yoki bu aytganimizda farzandlarining haqqiga duoibat qilish, bolalaringdan qaytsin deyish. U, demak, o'sha mu'minlik sifatiga ega bo'lmay qolamiz, mu'min bo'lmay qolamiz-da. Mu'min bo'lmasa ertaga jannatga kirmasdi degan ma'no bor ekan, buni zamirida. Shuning uchun musulmon odam la'natlovchi bo'lmaydi. Duoibat qilguchi bo'lmaydi. Odam biror zarar yo musibat yetgan sababli o'lim so'rab duo qilmaslik. 14-odob duo qilishda haddan oshmaslik. Banda duo qilishda haddan oshmasligi, bandalardan so'rashdagi holatlar singari maydalab gapirib ezmalik
qilmaslik ham muhim odoblardan hisoblanadi. 15-chi odob dunyoning o'zida tezroq jazo berilishini so'rab duo qilishdan saqlanish. 16-chi odob Alloh taologa doimo muhtoj ekanini izhor qilib duo qilish. 17-chisi sermazmun va umumiy duo qilish. 18-chi odob ko'proq ofiyat so'rab duo qilish. 19-chisi esa ijobat sabablarini ado etib duo qilish. 20-chi odob Ya zal jalali val ikrom deb duo qilish. 21-chi odob yalinib duo qilib yurishda doimiy ravishda bardavom bo'lish. 22-chi odob ijobat va'da qilingan vaqtlarda va fazilatli makonlarda duo qilishga oshiqish. 23-chi odob kengchilik holatlarida duo qilishni ko'paytirish. 24-chisi esa duo ijobat qilinmasligiga sabab bo'ladigan narsalardan saqlanish. 25-chi odob yetishib bo'lmaydigan behuda narsalarni duo qilib so'rashdan saqlanish. Hikmatli so'zlarning birida dunyodagi baxt orzu qilgan narsaga yetishishda emas, balki erishgan narsasining qiymatini anglashdadir deyilgan. Mazkur odoblar duoning eng zarur va mashhur odoblari bo'lib, duo qiluvchi shu odoblar bilan ziynatlangan bo'lsa, inshaalloh bu odoblari samaralaridan dunyoda ham, oxiratda ham bahramand bo'ladigan saodatman bandaga aylanadi. Ayni bugunda kerak bo'layotgan narsa to'yda to'y boshlangandan duo tugaguncha duoda. To'g'risi ham, to kelin tuqquncha ham boring duo. Ha, yoshlar baxtli bo'lsin, yosh hamma chiqadi baxtli bo'lsin, baxtli. Abba. Ajrim ko'p. Ajrim ko'p. Nega hamma so'rayapti baxtli bo'lsin deb? Nega ajrim ko'p? Sababi bu aytgandek, amaling bilan yordam berga degan narsa yo'q-da. Qaynona chiqadi, masalan, o'g'liga baxt tilab, o'g'lim baxtli bo'lsin shu kelinim bilan. Kelinim emas, qizim deganman deydi. Qizim deganman deydi. To'g'rimi? Lekin qizdek qaramaydi-da. Oddiy misol. Endi hayotiy misollarni ham keltiramiz. Uylangan yigit to'ydan keyin 1 oy, 2 oydan keyin kir mashinani olib, kreditganmi, yo naqdganmi olib kelib, ona kelinizga bir kir mashinani olib berdim mana. Vaqt kamroq tejaladi. Ha, masalan, ko'proq ish qilishga urguladi yoki masalan charchamaydi deb kir mashinani qo'ysa, voy bolam baraka topkin degan gap eshitmaydi. Ha, shuncha yil qo'lda kir yig'ib biz o'lib qolmagan edik. Bir oyda, ikki oyda xotining burningdan ipot qizib oldi, birpas xotiningga rahming kelib ketyapti deyiladi. To'g'rimi masalan? Ha? Endi qarang. Xuddi o'sha oilaning qizi, uzatgan qizi, uzatilgandan keyin bir oy, ikki oydan keyin kelyapti ota-onani ko'rgani. Onasiga aytibdi, "Onajon, bir yangiligim bor" deydi. Nima yangiligi desa, "Kuyovingiz yangi kir mashina olib berdi menga, avtomat." Maza qilyapman desa, "Voy umridan baraka topsin kuyovim, odamni qadri yetadigan bola, tilla bola shundan ham berganman de sani" deydi, qarang. Mana boy aytganimizdek, o'zimiz o'g'limiz kelinimizdan baxtli bo'lishi uchun masalan to'siq. Mana boy aytganimizdek, baxtli bo'lishi uchun zamin yaratishlik kerak. Ya'ni boy aytganimizdek, yoshlarimiz baxtli bo'lsin deb duo qilib, ha, ketma-ket duolarni qilavergan bilan foydasi yo'q, o'shanga zamin yaratsin. O'zini qizidek qabul qilsin. O'zini qizidek kelinni o'zini qizdek qabul qilmagandan keyin boshlanadi masalan. To'g'risi hamdi. O'shaning uchun boya aytganimizdek duo qilinadi, lekin duoni qabul bo'lishi uchun amal bilan yordam berilar ekanda. Oiladagi muhit qanday bo'lsa, mana men aytdim sizga aytib o'tdim yoshligimda. Bizi kattalar, adalarimiz, dodalarimiz hammasi o'rgatgan. O'g'limni aytaman, oddiy qo'lidan suv quysang, eng katta savob olasan, duo olasan derdi. Birinchi o'rinda inson shu zurriyatga keltirdingmi? Shularni ma'naviyatli, madaniyatli qilib tarbiyasi. Endi inson uni tarbiyalash uchun o'zi ham o'qimishli bo'lish kerak. Har birimizga ehtiyot bo'lishimiz kerak ekan. Har birimiz o'zimizga. Duo so'rash odoblarida jamoatning, ya'ni ko'pchilikning duosi ijobat bo'lishi haqidagi haqiqatlarni yaxshi bilamiz. Misol uchun dehqonchilikning barokatli bo'lishida ob hayotning so'ralishi yoki ofat, balolar, musibat kelganda ularni daf qilish uchun
afiyetler sorab ilticalar qilinganini tarixdan, yaqin o'tmishimizdan ma'lum. Birgina pandemiya vaqtida yoshi ulug'larimiz din ahillari tomonidan jamoat bo'lib ko'p duolar qilindi. Albatta bular o'z ijobatini ko'rsatmoqda. Jamoat bilan qilingan duolar hammasi ijobat bo'ladi. Nimaki so'rasa hammasi ijobat bo'ladi. El ko'karsin, yurt ko'karsin, balalarimiz ko'karsin, a'lo o'qsin, dono bo'lsin deydi. Shuning singari elimiz ko'p duo qilsa elimiz ko'karaveradi. Yurtimiz ham obod bo'laveradi. Duomini vatanimiz obod bo'ladi. Mana masjidlarni bekorga ochib qo'ygani yo'q. Ana shu yerda qariyalar namoz o'qiyapti, Allohni farzini ado qilib shu yerda duo qilinyapti. Mana shu jannat makon O'zbekistonimizdagi mana shu baloni yengilab o'tayotgani ham ana shu masjidlardagi azizlarimizni qilayotgan duolarini ijobati. Mana shular doim duoida bo'lsin. Doim yurtimizdagi tinchligimizga o'zining hissasini qo'shishi aniq bu. Bor narsa. Duoda gap ko'p. Duo olavergan kam bo'lmaydi. Bu duolar besamar ketmaydi. Mana muhtaram prezidentimiz o'zlari ham qayerga borsa birinchi duo o'qitdilar. Masalan, yoshi ulug'lardan, ahli ilmlardan, ulamolardan birinchi borib duo o'qitdilar, keyin o'sha yerda ish boshladilar-da. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytganlarida, har bir ishni boshi bismillah bilan, ya'ni Allohning nomi bilan boshlanar ekan, u ish xayrli bo'ladi va xayrda davomli bo'ladi-da. Ya'ni Allohni yodi, Allohni zikri bilan, Allohning nomi bilan boshlanmoqdimi har bir ish? Bu albatta xayrlik va xayrda davomli bo'ladi inshaalloh robbil alamin. Yurtimizda tinch bo'lsa, bo'lsa, farovonlik bo'lsa, mana shu 30dan ziyod millat, illatlar O'zbekistonda yashaydi. Shularning orasidagi mehr-oqibat bundan-da ziyoda bo'lsa, mana shularni so'rab, yoshlarimiz hammasi baxtli bo'lsa, o'zlaridan ko'payisha degan shu mazmundami duolar qilaman. Agar nimagadir muhtoj bo'lsangiz, bandasidan so'ramang. Bersa minnatdir, bermasa illat. Faqatgina Allohdan so'rang. Bersa ne'matdir, bermasa hikmat. Ali ibn Abu Tolib shunday degan. Kimki xolis niyat bilan duo qilsa, duosi ijobatdan mahrum bo'lmaydi. Azizlar, bugun bildirilgan fikr va mulohazalardan xulosa qilishni doimgidek o'zingizga havola qilamiz. Bizga aytar so'zingiz bo'lsa, albatta elektron manzilimizga yozing. Niyatimiz xolis. Doim yaxshi duolarda bo'laylik.